Bugungi sonimizda biz BYD avtomobillardan tashkil topgan Karvon yordamida Samarqandgacha borib ko'ramiz. Karvonda bizdan tashqari qozog'istonlik blogerlar ham ishtirok etadi. Biz BYD Song Plus, BYD Chazor va BYD Honda ketamiz. Va shunisi qiziqki, birinchi ikkita avtomobil gibridlik motorga ega, ya'ni bemalol borib kelaveradi Samarqandgacha, ammo BYD Honda elektr motor o'rnatilgan va shunisi qiziq, yuqori tezlikda u Samarqandgacha bemalol uchib qolmasdan boradimi? Ammo yo'lga biz ertaga ertalab tushamiz. Bugun esa BYD ning tug'ilgan kuni va hamma bilan tanishgani bormoqchimiz. O'shanga uni ko'p yaxshiroq kiyinib oldik bugun. Chiroyli bo'lib uchrashaylik, hamma bilan chiroyli bo'lib ko'rishaylik, keyin ertaga bo'mishga o'xshab chiqib ketamiz. Hola, ¿qué tal? Este es un blog de Tecnoclub. Nos mudamos a Samarcanda, París, jefe. Quería arbolitos de Navidad, pásale, mire. Buscaba arbolitos de Navidad, pásale por este lado. Buscaba arbolitos de Navidad, pásale por este lado. Quería arbolitos de Navidad, pásale por este lado. Коллега, сонам, Тecnoclub. Здравствуйте. Садулла, очень приятно. O'zi nega bu tadbir o'tkazilyapti? BYD-ning xalqaro tug'ilgan kuni, tort kesamiz. Mana bu tort bor. Mana bu bolani tanishsam. Repost. Us. TV. TV. Tecnoclub. Qozog'istonlik blogerlar bilan gaplashgandan keyin, ular mana bizani BYD-ning dealer ski centeriga qarashyapti-da, bizda hali beri unaqa narsa paydo bo'lmasa kerak, chunki sizlarda BYD juda ham yaxshi rivojlangan, modellari ham ko'proq, narxlari ham yaxshiroq deyishyapti Qozog'istonga qaraganda. To'g'ri, Mr. Rocky kesyaptilar, bu O'zbekistonda BYD-ga javob beradigan odam. Shampanski tushmadi hech qilib. Happy birthday to BYD. Mana bu kishi Mr. Rocky va O'zbekistonda BYD distributsiyasi uchun javob beradilar. BYD tug'ilgan kuni, lekin ular haligacha ham ishlab turibdi. U naryoqda burchakda ko'rasizlar. Ish to'xtatishmagan. Odamlar kelyapti, BYD-larni ko'rishyapti, sotib olgani klientlar. Voy, nima bo'lyapti? Nega shampanskilar qulib yotibdi? Nega tort yeyishyapti deb? Bilsagami deb kelishyapti. Так, montaj paytida biz bir narsani aniqlab qoldikki, biz taqdimotni oxirgacha videoga olmaymiz. Xullas, taqdimot tugadi va ertalabdan boshlab biz yana BYD-ga qaytdik. Karvonga, ya'ni sayohatimizga tayyorlanish uchun. Bilmadim, bu safar nima bo'ldi? BYD haqida bilmay qoldim. Paris bosga ham chaqirishmadi, Sadio ham indamadi. Gapirmay Xullas, ketish kuni men epik uslubda qaysi mashinani menga berisharkin deb tayyorlanib o'ylanib turdim va oxirgi kadrda men mashinaning ichida paydo bo'lib qolishim kerak edi, lekin davomini olish esimizdan chiqib qoldi, o'shanga kulgili chiqib qoldi oxiri. O, BYD-ga ertalabdan keldim. Zo'rg'alab uyg'ondim. To'rda yotdim. Hozir esa soat 8. Hammaga alohida BYD-ni termosida yoki choy yoki kofe damlab berishyapti. Ularning ismlari o'zi. Assalomu alaykum hammaga. Kalyosa KZ. Kalyosa KZ 555 000 ta podpishklari bor. Tekshirib ko'rsanglar bo'ladi YouTube'da. Sadiyaka как будто blogger anaqaga kamera bilan yuribdilar-ku, o'zining otini. Ha, как будто. Как будто blogger. 2 yildan beri 350 mingdan oshiq kanalga ega odam, ha, как будто blogger. Qaman mashinasiga ratsiya tarqatib chiqishdi. Karavanda, karvonda bir-birimizni yo'qotib qo'ymasligimiz uchun. Prayom, prayom, tarqal, tarqal. Xo'p, menda Chazor. Samarqandga yetib borganimizda keyin almashar ekanmiz. Toshkentga ketayotganda boshqa mashinada ketaman shekilli. Umid qilamanki, Honda ketaman. Kofe tayyor. Men tayyorman. Rejissyor bor. U galma-galdan har bir mashinani tam. Birinchi chiqyapti, ikkinchi chiqyapti deb galma-galdan chiqaryapti va syomka qilyapti. U naryoqda olovrang kurtkada turibdilar-ku kishi. Mana shu rejissyorimiz. Chiqib ketayotganimizda karvonni buzmaslikka harakat qildik, chunki har bir tarafimizdan syomka ketayotgandi. Bir tarafdan dron, ikkinchi tarafdan operator va shuning uchun chiroyli qilib chiqib ketgani harakat qildik shahardan.
va sayohatimiz shu bilan boshlandi. Karvonning ba'zi bir a'zolari joy oldinga oshib ketishyapti. Shu payt kallamda bitta fikr paydo bo'ldi. Agarda shtraf kelsa, uni kim to'laydi? Natijada men hech nima to'lamadim. Mana to'yga o'xshab kartaj bo'lib ketyapmiz BYD lar. Oldi tarafda oq xan ketyapti, orqa tarafda oq kobalt ketyapti-da, o'shalarga qarab biz kolonnani tutib ketyapmiz. Agarda kimdir qolib ketsa, ratsiyadan oq kobalt ketyapti, kelinglar, kelinglar joy beraman. Kobaltni oldiga turib olinglar, joy beraman, kolonnaga kirib olasizlar deb ogohlantirishyapti. Qolib ketganlar qulab olib, turib olishyapti u yerda. Aytgancha, biz xavfsizlikka katta e'tibor berganmiz sayr davomida va yo'l harakatlanish a'zolariga ham xalaqit bermaganmiz. Siz ham bu syomka qilayotganingizda yoki umuman yo'lda yurayotganingizda xavfsizlikka katta e'tibor berasiz degan umiddamiz. Va aytib o'tmoqchiman, kanalimizga obuna bo'lish esingizdan chiqmasin, chunki siz uchun biz har doim mana shu kabi qiziqarli videolarni yasagan harakat qilamiz. Va agarda obuna bo'lib videoga like qo'yib qo'ysangiz, bu bizga katta yordam bo'ladi. Shu kontent qilinishi qanaqaligini tushunishingiz uchun mana shu butun syomkani sizlar hozir bir 20 minutlik video ko'rayotgan bo'lsangiz kerak. Bizda bo'lsa mana shu sizlar 20 minut ko'rishingiz uchun 2 kun syomka qilamiz. 2 kun syomka qilamiz, keyin 3 kun montaj qilamiz uni. Keyin tasdiqlaymiz. Ana keyin sizlarga 20 minutlik video chiqadi. Hali uni oxirigacha ko'rasizlarmi yo'qmi kim biladi. Oxirigacha ko'rsanglar yaxshi bo'lardi. Yangi avtomobillarning yaxshi tarafi shuki, chiziqda sizni ushlab turadigan tizim bor. Mana men masalan chiziqlar bor-ku, agar hozir 10 roqga beraman desam hozir ishlamayapti, ishlab ketadi hozir. Mana ana 10 ga beraman desam, mashina o'zini chapga tortibdi. Yana bir marta ko'rsataman. Bu ana o'zini chapga tortibdi, ovoz pipillab. Ya'ni chiziqlar yaxshi chizilgan joyda mashina yo'lni o'zi ko'radi va masalan, ayniqsa agarda o'ng tarafingizda bu boshqa mashina kelayotgan bo'lsa, birdaniga bilmay qolasiz-ku. Birdaniga o'ng ketib qolish boshlasangiz, mashina o'zini chapga olib qoladi. Mana shu chiziqni ichida ushlab turadigan tizim uzoq yo'llarga yaxshi. Nega? Chunki uzoq yo'lda yo'l bir xil. Meni masalan uxlab qoladigan odatim bor, rostdan. Uxlab qolmasligim uchun yo'l agar uzoq yo'l bo'lsa, xotinim telefon qiladi darrov, hali uyg'otib turadi. Mashina uzoq yo'llarda mashinaqa chizuvni ushlab turadigan tizim do silkitib qo'yadi-ku, vibratsiya beradi, uyg'ontirib yuboradi siz darrov. Qulab qolishi oldini oladi. O'shanga uzoq yo'llarga agarda shaharda yoqmasa bu tizim, g'ashingizga tegsa o'chirib qo'yishingiz mumkin. Lekin uzoq yo'lda yoqib qo'ysangiz, naprot qaytanga o'zingizga foyda bo'ladi. 360 kameramizga ham videoga olamiz. Bo'ladi. Eski 360 ga olsangiz videoni. Ko'rinishi mana bunday. Men o'zi nonushta qilmadim, vaqtli uyg'onganimiz uchun qornim och. Mirjorga aytibman, anu paketdan bitta banan olib ber, iltimos deyapman-da, qo'lim band-ku. Do banan qo'yib qo'ydi oldimga. Boshida hozir mana endi ochib beryapti. Boshida men deb shunday oldim qo'yib qo'ydi. Qanaqa qilib ochaman men buni? Qo'ling bilan. Karvonni atrofini bitta oq song plus aylanib yuribdi. Xuddi cho'ponga o'xshab, agar kimdir kolonnadan chiqib ketsa, doldi borar, orqaga qaytib qo'yibdi kolonnani ichiga. Davay, davay deb. Mana cho'ponimiz, cho'pon. Kimdir oldin ketib qoldi, yo orqada qolib ketishdi odamlar. Perklichka qo'yamiz. Xo'p, kolonnada nechtamiz? Oq, song, kulrang, song, bitta kulrang chaser va bitta xan ketyapmiz. Qolganlar qatta deb so'rashyapti, deb qolganlar ratsiyani radiusdan chiqib ketishgan ekan. Telefon qilib orqada qolib ketdi deb aytishdi. Haligi harbiylarga o'xshab gaplashyapmiz. Kulrang xanda ketayotgan odam ruxsat bersangiz, ruxsat bersanglar oldin kelib bitta zapravka topaman, signal beraman deydi. Bo'ldi, hamma prinyal deyapti.
ketyapti endi bizani. Prinyal. Odamlarni, ular xalq. Ha, ostanovka. Qozog'istonlik mehmonlarimiz bitta narsani aytishdi. Yo'limizda bardak ekan. Qozog'istonda hozircha unaqa emas. Anchadan beri unaqa emas deyapti. Keyin bitta e'tiroz qilishdi. Pavrotniklarni ishlatmas ekanmiz. To'g'ri, pavrotniklardan biz hatto kesalofanlarni ham olib tashlamaymiz ba'zi birlarimiz. Anu yirtilib sarg'ayib ketgan kesalofan bo'lsa ham olib tashlamaymiz. Yangi bo'lib tursin. O'zi gibrid motor qanday ishlashini tushuntirib beruvdim-ku. Eski videolarimda ham ro'yxatni tushuntirib beraman, kimdir ko'rmagan bo'lsa. Gibrid motor bu benzin motor va elektromotor birgalikda ishlaydigan tizimi. Qo'zg'alayotgan paytingizda elektromotor, ya'ni batareya ishlaydi faqat. Keyin agarda masalan 60 km soatdan deylik, tezligingizni tezlashtirsangiz, oshirsangiz, ana o'shanda benzinli dvigatel ham, motor ham qo'shilib ketadi. Va birgalikda tortish boshlaydi. Birgalikda kuch berib avtomobilni qo'zg'atayotgani uchun mana shu ikkita dvigatel kamroq energiya sarflanadi. Undan ham bundan ham. Shu deb gibridli motorda 1100-1000 km masofani bemalol bosib o'tish mumkin. Endi so'rashingiz mumkin. Agarda batareyasi o'tirib qolsa-chi, nima bo'ladi deysiz? Bo'tta benzinli dvigatel generator sifatida ham ishlaydi. Ya'ni agarda masalan batareya o'tirishni boshlasa, ana ishlamaydigan darajagacha o'tirib qolsa, benzinli generator ana shu batareyani quvvatlashni boshlaydi. Ya'ni benziningiz bormi, batareyangiz o'tirib qolmaydi. Benzinli dvigatel quvvatlab turadi uni doim. Hozir 20 tur bo'lib turibdi aytgancha. Mana 20 tur bo'lib qoldi, hozir yana 25 bo'lib qoladi. Azgindan keyin va 1105 km ko'rsatyapti, ya'ni 1105 km bosib o'tishi mumkin bo'ladi. Yo'lda bir narsani tushunib oldim, bir narsani sezdim. Chazor, Song va Hanlarda uskoreniyasi, ya'ni tezlanishi taxminan bir xil. Endi Handa albatta Hamazdan zo'r, kuchliroq, lekin Handagilar o'zini sal tiyib turgan paytda Song bilan Chazordagilar, ya'ni bizni bemalol ularni to'xtavamiz, yetib olamiz ulargacha. Hammasi mana Chazorda masalan Malibu'ga o'xshab uskoreniya. Uskoreniyasi Malibu'ga o'xshagan. Albatta Malibu o'tib ketishi mumkin uzoq masofada, lekin boshlanishda taxminan bir xil siljiydi. Yana bitta narsaga ahamiyat berdim. BYD ni yo'lni tanish tizimi. Mana qaysidir yo'lda 50 yurish mumkin, qaysidir yo'lda 60 yurish mumkin. Ana shuni ham tabloda ko'rsatib turadi. Masalan, ketayotgandek qaysidir yo'lda 30 ko'rsatyapti. 30 nachok turibdi. Mayli 30 bo'lsa 30 deb pastli tezlikni tushirdim. Hozir razvorotda bolalar turishibdi, reklama tiqishyapti shundoq. Sigaret chizilgan, energetik chizilgan va halal belgisi. Marketing. Hozir mana Samarqandga yaqinlashib qoldik. Yo'lda yangi qurilayotgan ko'p qavatli domlarni ko'ryapman. Xitoy esimga tushib ketdi. Xitoyda Shanghayda yashirdim, shahar markazida. Lekin ingliz tilidan dars berardim. Ishxonam metroda, ya'ni poyezdda Shanghay markazdan 2 soat yurishli joy edi. Ya'ni 2 soat yurardi poyezd. Ko'chalar qarab ketardim-da, hech mamnaqa bizga o'xshagan bo'shliq joylar bo'lmasdi. Shahardan narroqga chiqib ketganingizdan keyin ham, ya'ni shahardan poyezd 2 soat yurgandan keyin ham mana shunaqa domlar qurilib turardi. Domlar ko'p qavatli domlar turardi. Infrastrukturasi bor, yo'llar qurilgan, atrofida magazinlar, maktablar. Yoki shahar shunaqa katta edi. Yo'q, shahar katta emas, ammo boshqa shaharga ham chiqib ketardi. O'sha poyezd boshqa shaharga chiqib ketardi, ishxonaga yetib borish uchun. Orasida bo'sh joy yo'q. Mana o'ng tarafda tog'lar. Когда начнём съёмку дрона?
Жена да, наверное, замедляться. Бархал бивайзира, да? Оглану фонду, вот в кетоткянус, да? Кадрлы розчетки. Samarqandga nihoyat yetib keldik. Qiyin bo'ldi, chunki yo'l uzoq bo'lib ketdi. Mehmonxonaga kelsak, oddiy kutib olishadi deb o'ylagandim. Yo'q, aslida bayroqlar bilan odamlar Toshkentdan delegatsiya kelibdi deb o'ylashyapti. Yo'qotdim sanki Misha? Na, menga juda bu Mirziyor. Xalqda Misha deb chaqiriladi. Ayiqning bir turi. O kartina bor ekan aka, utichkalar, anaqa o'rdechalar, o'rdechalar bor ekan. Mana kishi ham xursand bo'lib ketyapti. Har mayda chuda narsaga yo'qotdi sanga. Har doim shunaqaman. Har bitta narsalarga o'zi odam xursand bo'lish kerak. Bu odamlar ayiq gapiryapti. Apa kezalish. Hozir bizda ujin Qozog'istonlik blogerlarimizni va mehmonlarimizni etib berishyotdi. Qozog'istonda nega elektromobillar mashhur, bizga o'xshab mashhurlanmayapti? Chunki birinchidan benzin arzon, bizdan 2 marta arzon, shuning uchun DVS'dan, ya'ni benzinli motordan elektromobilga o'tish uchun sabab kam odamlarda. Bizda ham qimmat bo'lgani uchun odamlar tez-tez elektromobilga o'tib ketishni boshlashdi. Va shu bilan birgalikda elektromobillarning soni ham kam deyishdi. 5000 ta deyishdi atigi elektromobil butun Qozog'istonga. Kechki ovqatdan so'ng qozog'istonlik mehmonlarimizni Registonga aylangani olib borishadigan bo'lishdi, lekin biz Registonda 100 marta bo'lganmiz, o'shanga shu qo'yila, ya'ni 101 marta borib o'tirmaylik, undan ko'rasi vohliroq uxlagani yotamiz va ertalabdan boshlab bulvar bo'sh paytida bitta syomkani o'tkazamiz deb ayiq polvon bilan uxlagani yotdik. Sade. Vstavaj. Ertalab 6 Texnoplov hech qachon unaqa vaqtli turmaydi. Qachonki vaqtli turadi, faqatgina Samarqand bo'shligida uning ko'chalarida BYD'ni chiroyli kadrlarni olish uchun. Mirziyor taksiga o'tkazib qo'ydik. Orqamdan endi to'y syomkasiga o'xshab olib yuribdi. Toshkentda bunaqa manzarani ko'rmaysizlar. Yo'llar, daraxtlar butunlay yo'q turibdi. Shundoq qoplab turibdi yo'lni tepasini, soya berib turib daraxtlar. Yo'q, bunaqa narsa ko'rmaymiz. Toshkentda endi bul faqat nevaralarimiz ko'rsa kerak bu narsani. Salonga aytgancha ahamiyat beringlar. Bu yerda gibrid holatni elektro, full elektro holatga o'tkazib qo'yish mumkin. Ana o'shanda faqat batareya sarflanadi, benzin sarflanmaydi. Masalan, agarda benzinlar qolmagan bo'lsa-da, faqat batareyalar quvvatlangan bo'lsa. Yoki mana gibrid holat, u qaytanga benzin bilan batareyani quvvatlab turadi, agarda batareyani quvvati tugasa. Mana bu haliga sport holatdan normal va eko holatga o'tkazadigan richak. Musiqani ovozni pasaytirish tugmasi mana bu yerda joylashgan, ozgina noodatiy qidirib qolasiz bir xilda.
qidirib qolasiz, qatti ekan deb o'ylab qolasiz. BYD Chazor'ning tormozni puti, ya'ni tormozni bosganingizdan keyin u to'xtash uchun kerakli bo'lgan masofa uzunroq. Shuning uchun mana bu yerda bunaqa sozlama bor. To'g'risida avtomobil mashina ko'rsa, u ana shu mashinani ko'rishi bilan qaysidir masofa oldinroq to'xtashni boshlaydi o'zi. Chunki masalan, men sal qisqaroq tormozni puti o'rganib qolganman-da, bosvonman. Men o'rganib qolgan masofaning ichida mashina to'xtamayapti. Yana takansa bosib o'rgan to'g'ri kelyapti. Men bir marta eslatib o'taman, BYD Chazor haqida to'liq video obzor qilganmiz. Hamma xususiyatlari haqida videoning ostida havolani qoldirib ketamiz. O, tramvay. Toshkentdan chidan beri ko'rinmagan narsa. Tramvaylar ko'paysa yaxshiroq bo'ladi, mana qaraylik yuzimga tiqishini. Toshkentga qaysi mashinada ketasiz? BYD Han'dami yoki Song'dami deb so'rashdi. BYD Han haqida sizlarga aytib berdim. Havola tepada katta obzor qilganmiz. BYD Song'da hali uchmaganman ham, sizlarga obzor ham qilmaganman. O'shanga BYD Song tanlasam kerak. Mana bu esa mashinani tanlash uslubim. Balonning ustida oyog'im bilan tursam sezaman qaysi mashina menga ma'qulroqligini. Registonni to'g'risida mashinalarni qo'yishga ruxsatimiz paydo bo'lgandan keyin mashinalarni qo'yib qo'yganimizdan keyin Registonda kelin kuyovlar yurishadi-ku syomka qilib. Sekin-sekin qarasam, mashinalar oldiga kelib, razonga tushishni boshlashyapti. Motor gibridlik bo'lgani uchun tezlikni oshirganingizda benzinlik dvigatel yoqiladi va uning vibratsiyalari sezilishni boshlaydi. Keyin svetoforda to'xtab turganingizda agar uzoq vaqt to'xtab tursangiz, benzinli dvigatel motor o'chib qoladi, mashina o'chib qoldi deb o'ylaysiz, lekin aslida u shunchaki faqat elektr holatga o'tib qolgan bo'ladi. Pedalga bossangiz yurib ketadi yana. Lekin bu odatga, bu holatga o'rganib olish kerak ekan. Bo'lmasa mashina o'chib qoldi deb o'ylab qolasiz har safar. Mana keldi. Bizani texnopop oshimizda lekin undan ham zo'r bo'ladi. Hozir mana shu videoni montaj qilib o'tiribmiz. Ertalab soat 4 charchaganmiz va shu videoni ko'rib Samarqandcha osh hozir bo'lsa edi deb o'tiribmiz va bitta yangilik bor, yaqinda Technoplov osh ochiladi. Ya'ni yaqinda Technoplovdan oshni tatib ko'ra olasiz Samarqandcha osh. Qattaligini va qachon ochilishini hozircha aytib turim etmayman chunki tayinlamamiz, lekin kutinglar. Xullas biz mazali, ajoyib Samarqand zig'iroshini yeb bo'lganimizdan keyin aytgancha kimdir zig'iroshni yoqtirsa, izohlarda Samarqand zig'iroshi deb yozib ketinglar. Instruktaj oldik, ya'ni bolalar Toshkentga qaytyapmiz, to'polon qilmanglar deb instruktaj oldik va qaytishni boshladik sekin-sekin. Afsuski, Song Plus'ni Qozog'istonlik blogerlar hammasi band qilib bo'lishdi. Shuning uchun men BYD Han'da ketadigan bo'ldim. BYD Han haqida sizga to'liq videoda aytib bo'lgan narsalarimdan tashqari yana bitta ikkita fikrlarim paydo bo'ldi. Songlar qolmadi. Lekin BYD Han haydab ketyapmiz oq rangida. BYD'lar karvoni Toshkentga chiqib ketyapti. Albatta, ancha komfort darajasi yuqoriroq bu yerda. Forumda agarda sizlarga ko'rinayotgan bo'lsa, spidometrni indikator displeyda ko'rinib turadi. Ha, Misha? Uy, ayu. Hozir Qozog'istonlik avtoblogerdan so'radim, u Toshkentdan Samarqandgacha bizlar bilan Han'da keluvdi. Rekuperatsiyani standart darajadami yoki yuqori darajada ushlash kerakmi deb so'radim. Standart darajada keldim Samarqandgacha deb aytdilar. O'shanga biz ham standart darajada ketamiz, chunki rekuperatsiya agar baland bo'lsa, mashina sekinlashadi, ya'ni tortish kuchi kamayadi. Chunki ko'proq elektr energiyani ishlab chiqargani harakat qiladi. Rekuperatsiya kimdir esida yo'q bo'lsa, g'ildirakni aylangani uchun avtomobil o'ziga o'zi elektr energiya, qo'shimcha elektr energiya ishlab chiqaradigan tizim. Shu uni qanaqa yoqsak bo'ladi. Mana bu yerda rekuperatsiyani o'zgartiradigan tugma, mana bu yerda avtomobilning o'zini rejimini o'zgartiradigan tugma. Bu haligi Eco Normal Sport, mana bu esa rekuperatsiyani baland yoki standart holatga qo'yadi. U mana o'ng tarafda ko'rinayotgan bo'lsa sizlarga, mana high deb qo'ygan. Standart bor.
ve Xaybar. Demek Samarqanddan çıkıp gitmemiz bizde de 92% batarya. Kurmattım sizlere. 92% batarya. Bemalol yetib boramiz degan umiddaman. Hozir bitta ostanovka qiluvdik. Butun kolonna bilan. Chang edi, ko'chalar chang bo'lgani uchun salon ichiga ham azgina chang tushdi va mashinaga o'tirgandan keyin sistema menga aytayotdiki, salon ichida havo kirlashib ketdi, tozalab yuboraymi deyapti. Ha dedim, mana yoqdi. Hozir ionlar yordamida tozalayapti havoni. Ya'ni BYD Han ichida havo tozaligini aniqlashtiradigan bitta tizim mavjud. Va u havoni salon ichida toza darajada ushlab turgani harakat qiladi. Huh, kuch qomadi to'g'risini aytsam va Toshkentga qaytishimizdan oldin biz oxirgi marta to'xtadik. Rasmga tushish uchun va bir oz yana suhbatlashish uchun Qozog'istonlik blogerlar bilan birgalikda. To'g'risini aytsam, sayohat esimda qoladi, chunki u nafaqat qiziq edi, hamda BYD tomonidan u mana shunaqa esda qoladigan holatda tashkillashtirilgan edi. Ushbu to'xtaganimizdan keyin biz uncha-muncha videoga olmadik, chunki to'g'risini aytsam, endi 2 kundan beri sayr qilib yurgandik va charchadik. Ammo video hali tugamadi. Oxirida xulosa chiqaramiz. BYD Han axira Toshkentdan Samarqandgacha va Samarqanddan Toshkentgacha bemalol zaradini butunlay yo'qotib qo'ymasdan yetib bordimi? Tushunib bo'lganingizda yetib bordi, lekin necha foizda yetib borganini hozirlarga ko'rsataman. Xo'sh, nihoyat biz Toshkentga yetib keldik. BYD avtosaloni va xulosa chiqaramiz. Qaranglar. Bizda bu yerda ko'rayotgan bo'lsanglar 15% qoldi. Ko'rmadingmi? Mana 15% qoldi va 5915 km yurdingmi? Men mashinaga o'tirgan paytimda 5650 ko'rsatyapti. Bu degani biz 300 kilometrcha yurimiz. Dastlabki 300 kilometr va zapasda yana 15% qoldi. Qanaqa keldi? Demak, yo'lning yarmida faralar yoqildi. Faralar bilan keldik. Konditsioner ishlatgan bo'lsa, bir 5 minut ishlatdik. Podogrev yoki qanaqadir boshqa uskunalarni ishlatganimiz yo'q. Hamda mashinaning ichida o'ynaydigan podsvetkani ham o'chirib qo'ydik va shu bilan birgalikda nimani o'chirib qo'ydik? Bo'ldi, qolgan narsalar yo'q edi. Shunaqa gaplar. Demak, BYD Han'da bemalol Toshkentdan Samarqandgacha, Samarqanddan Toshkentgacha yetib borish mumkin. Zerkarli bo'lmasligi uchun jamoa bilan viktorina o'ynab ketyapmiz. Geografiya. Как называется страна, которая официально не имеет столицу? Poytaxtki ega emas davlat Vatikan bo'lsa kerak. Ну да, Сингапур. Нет, есть другая страна, которая официально не имеет столицу. Сингапур. Сингапур деём poytaxt. Qaysi? Сингапур деём poytaxt. Бор. Ha, geografiya. Ha, poytaxt, aynan poytaxtlarni yaxshi bilaman. Qatnimni joylashishni yaxshi bilaman, poytaxtlarni uncha yaxshi bilmayman. Главный вопрос. Страна, у которой